Assalomu alaykum, obunachilar. Mana yana biz bir ishimizni yakunlayapmiz. 6-7 metr keladi mana shu. Yo'l tagidan olib o'tdik. Mana turbamizni uchi. Mana. Aylantiring oshni. Mana. Mana. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, vodiy bo'ylab xizmatdamiz. Pastga nomerlarimizni qoldiramiz. 32 lik turbagacha teshishimiz mana 70 ming so'mdan. Mana. Murojaat uchun nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Katta kichik deydiganlarga narxi o'zgaraveradi. 200 250 minggacha ana Xudo xohlasa teshib 100 likgacha o'tkazib beramiz. 50 lik, 60 lik, 63, 79, 89, 100 turbalar o'tkazaveramiz. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Manzilimiz Andijon viloyati Asaka tumanida.